Fuqarolik pasportlari bor ekan. Davlat xavfsizlik xizmati Namangan viloyati boshqarmasi hamda Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan olib borilayotgan tezkor tadbirlar davomida Davlatobod tumani va Namangan shahrida yashovchi 2 nafar ayollar oldindan til biriktirgan holda yosh va turmushdan ajragan ayollarni chet davlatiga, xususan Turkiya Respublikasiga fohishalik bilan shug'ullanishlari uchun jo'natishga harakat qilayotganliklari to'g'risida tezkor ma'lumotga asosan o'rganishlar o'tkazildi. Surishtiruv va tezkor harakat natijasida mazkur shaxslar Yangi Namangan tumanida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan qizga turli va'dalar va yolg'on ma'lumotlar orqali ishonchiga kirib, Toshkent shahrida joylashgan Toshkent xalqaro aeroporti orqali Turkiya davlati Anqara shahriga fohishalik qilish uchun yuborayotgan vaqtlarida xodimlar tomonidan xolislar ishtirokida daliliy ashyolar bilan ushlandilar. Mazkur holat bo'yicha Namangan tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda huquqni muhofaza qiluvchi organlar fuqarolarni shubhali takliflarga ishonmaslikka, chet elda ish va daromad va'da qiluvchi shaxslarga nisbatan ehtiyotkor bo'lishga chaqirib qoladi.